assalomu alaykum hurmatli o'rganuvchilar bugungi darsimiz juda ham qiziqarli bo'ladi degan umiddaman chunki bugun butun sonlar haqida gaplashamiz yaxshilab joylashib olamiz va diqqat qilib mavzuni tinglaymiz boshladik butun sonlar haqida tushuncha butun sonlar o'zi nima keling dastlab natural sonlar nima ekanligini bir eslab o'taylik natural sonlar bu sanashda ishlatiladigan sonlar natural sonlar edi natural sonlarning eng kichigi birdan boshlanar edi eng katta natural son esa cheksiz edi to'g'rimi nol natural songa kirmas edi buni takrorlab oldik ana endi bugungi mavzumizni boshlasak ham bo'ladi yaxshilab e'tibor berib etibar turamiz natural sonlar bir ikki uch va hokazolar va unga qarama qarshi sonlar qarama qarshi degani xuddi shu sonlarning oldidagi ya'ni ishorasi minusli sonlar bir ikki uch to'rtlarning minus bir minus ikki minus uch sonlari mana shular va nol diqqat qilamiz va nol ham birgalikda butun sonlar deyiladi natural sonlar va unga qarama qarshi sonlar va o'rtadagi nol ham birgalikda butun sonlarni tashkil qilar ekan butun sonlar qatori mana bunday tartibda joylashtirilgan minus uch minus ikki minus bir 0, 1, 2, 3 va hokazo Natural sonlarni bilsangiz katta n harfi bilan belgilar edik to'g'rimi Natural sonlar qatori deganda de, n harfidan belgilab ketaverardik ana endi butun sonlar qatori deganda de, buni qisqaroq qilib biz z. ya'ni katta z harfidan foydalanamiz bu butun sonlar degan ma'noni anglatadi keyingi misollarimizda men butun sonlar yoki misol masallarimizda butun sonlar so'zining joyiga zetni ishlatib ketsam hayron qolmaysiz butun sonlar degani bu z harfi bilan belgilab ishlashimiz mumkin keling shu yerda koordinata chizig'ini koordinata o'g'ini chizib olsak mana koordinata chizig'ini joylashtirib oldik bunda o'rtada nol diqqat qilib eshitamiz bugungi mavzuyimizning har bir so'zi har bir gapida ma'lumot fakt joylashgan shuning uchun har bitta gapimni har bitta so'zni iltimos diqqat qilib eshiting chunki bugungi mavzuyimizda ma'lumotlar juda ham ko'p 0 dan o'ng tarafda 1, 2, 3, 4, 5 va hokazo bu cheksiz davom etadi va 0 dan chap tarafda e'tibor beramiz chap tarafda -1, -2, -3, -4 va hokazo bu ham cheksiz davom etadi ana endi shu yerda bir narsaga diqqat qilamiz mana bu 1 dan boshlab 0 dan o'ng tarafda bu natural sonlar edi buning nomi musbat sonlar musbat eslab qolamiz 0 dan o'ng tarafdagi sonlar bu musbat sonlar ya'ni ishorasi plus. musbat degani plusga ham teng ana endi 0 dan chap tarafdagi sonlar 0 dan chap tarafdagi sonlar bular manfiy bularning ishorasi minus qaytarib o'tamiz noldan o'ng tarafdagi sonlar musbat sonlar ya'ni ishorasi hamma ishorasi plyus lekin yozganimizda bu pilyus ishorasi ko'pincha yozilmaydi faqatgina misol masalalarimizda bu pilyusni yozishimiz mumkin lekin sonning o'zi turganda bu oldidagi ishorasi pilyus ya'ni musbat deb qabul qilamiz lekin bu yerdagi pilusi yozilmaydi lekin manfiy sonlarning oldidagi ishorasi ya'ni minus ishorasi albatta yozilishi shart agar buni yozmay ketsak bu musbat uchga aylanib qoladi to'g'rimi xuddi shuning uchun buning oldidagi minus ishorasini albatta yozamiz ya'ni manfiy sonlarni yozayotganda bularni bilib oldik endi nol haqida ozgina gaplashib o'tamiz nol bu nima degani nol bu demak ko'rib turganingizdek nol lotincha nullus hech nima degan ma'noni bildiradi nol degani bu hech narsa degani ekan ana endi yana bir narsaga diqqat qilamiz Koordinata chizig'ini hozir tushunib olishingiz juda ham muhim agar koordinata chizig'ini ya'ni mana buni nazarda tutyapman agar buni yaxshilab yodlab olmasangiz keyingi misol masallarimizda juda ham qiyinchilikka uchrab qolishingiz aniq Koordinata chizig'iga oid yana nima bor? sonlarni taqqoslayotganimizda biz natural sonlarni ya'ni musbat sonlarni taqqoslayotganimizda koordinata chizig'i bo'yicha taqqoslaganimizda qaysi son o'ng tarafda tursa ya'ni taqqoslayotgan sonimizdan qaysi biri o'ng tarafda tursa o'shanisi katta bo'lar edi to'g'rimi masalan ikki va besh sonlari bu yerda besh mana ikki mana besh ikkidan ko'ra o'ng tomonda turibdi to'g'rimi bu yerda besh katta bo'lar edi ana endi xuddi shunday manfiy sonlarni taqqoslayotganimizda ham xuddi mana shu qoida amal qiladi minus to'rt va minus ikki sonlari qaysi biri katta mana shu yerda ko'pchilik bu yerda minus to'rt katta deb adashishi mumkin lekin manfiy sonlarda aslo bunday emas qoidaga qaraymiz qoida qanday edi kordinata chizig'ida qaysi son o'ng tarafda joylashgan bo'lsa o'shanisi katta bo'ladi ya'ni bu yerda minus ni belgilaymiz mana va minus ni belgilaymiz mana minus dan ko'ra minus ikki o'ng tarafta joylashgan bu yerda minus ikki minus to'rtdan ko'ra kattaroq ekan manfiy sonlarni taqqoslash mana shunday bo'ladi bundan ko'rinib turibdiki manfiy sonlarning barchasi musbat sonlardan kichkina hattoki 0 ham manfiy sonlardan kattaroq ekan bularni e'tiborga olib qo'yamiz bu butun sonlarni taqqoslash mavzusida ham qo'l keladi bizga demak davom etamiz son qiymatlari teng lekin ishoralari bilan farq qiladigan sonlar qarama qarshi sonlar deyiladi e'tibor beramiz son qiymatlari teng mana son qiymatlari teng lekin ishoralari bilan farq qiladi mana buning ishorasi minus buning ishorasi esa plyus yoki 4 taqsim yetti va minusdan to'rt taqsim yetti sonlari ishoralariga e'tibor beradigan bo'lsak bunda minus bunda esa plyus ishorali bular o'zaro qarama qarshi sonlar deyiladi endi esa shu yerda bir misol ishlab o'tsak ko'paytma nechta nol bilan tugaydi yoki shunga o'xshash misollarni ishlashni ko'rib o'tamiz masalan bir ko'paytirilgan ikki ko'paytirilgan uch ko'paytirilgan to'rt ko'paytirilgan va hokazo sakson besh ko'paytirilgan sakson olti ko'paytirilgan mayli yetarli mana shu ko'paytma berilgan va bizdan so'ralayotgan narsa ko'paytma nechta nol bilan tugaydi nechta nol bilan tugaydi yoki boshqacharoq savol berilishi ham mumkin yoki oxirgi raqami qanday raqam bilan tugaydi deyilgan savol ham berilishi mumkin buni hisoblash uchun oxiri nol bilan tugaydigan ko'paytmalarni yozib olaman masalan nechilar ikki ko'paytirilgan besh o'nni beradi oxirgi raqami nol mana bitta ketdi bu ko'paytmamizda mana bu yerda besh joylashgan besh olti yetti sakkiz to'qqiz va o'n ham bor bu yerda to'g'rimi o'nning o'zi ham o'n ikki va o'n besh ham buni ko'paytirganimizda bir yuz sakson oxirgi raqami nol bilan tugayapti bu ham mana bitta nol va undan keyin yigirma yigirmaning o'zi bor bu ham oxirgi raqami mana nol undan keyingi ko'paytmamiz yigirma ikki va yigirma besh bu ko'paytmamizni hisoblaydigan bo'lsak ham oxirgi raqami nol bilan tugaydi mana bularni hisoblab ketaveradigan bo'lsak o'ttiz o'ttiz ikki va o'ttiz besh demak ko'rib turganingizdek ko'paytmamiz tugadi ana endi nollarni sanaymiz bir ikki uch to'rt demak ko'rib turganingizdek bu ko'paytmamiz o'n yettita nol bilan tugaydi ekan keyingi turdagi misollarimiz bu koordinata chizig'i bilan bog'liq masalan bir nuqta berilgan a bir nuqta berilgan buni joylashtirishda son qiymati 1 ga teng bo'lgan nuqtaning tani a deb belgilab olamiz bu a bir nuqta mana shu nuqtani 1 bir birlik ya'ni plyus o'n deb berilsa 1 bir birlik 10 ga siljitishimiz kerak 10 ga siljitadigan bo'lsak bu 2 ga yetib keladi yoki mana bunday berilsa -2 -2 deganda de, biz chapga 2 birlik yuramiz 1 2 2 birlik chapga keldik Ya'ni endi buni qiymati -1 ga teng bo'ldi yoki -4 birlik deilsa bunda ham 4 birlik chapga yurar yurarkanmiz demak bir nuqtamizdan 4 birlik chapga 1, 2, 3, 4. minus uchga kelib qoldik ana endi xuddi shunday mana shu a bir nuqtadan 3 birlik ya'ni 3 uchning o'zi berilgan bo'lsa 3 birlik demak buning ishorasiga qaraymiz bu musbat musbat bo'lsa o'ng tomonga yuramiz 3 birlik 1, bir ikki uch to'rtga yetib keldik koordinata chizig'ida mana shunday belgilab olamiz shu yerda bir qarama qarshi sonlar nima ekanligini bir eslab o'tamiz qarama qarshi sonlar bu son qiymatlari teng lekin ishoralari bilan farq qiluvchi sonlar edi e'tibor bergan bo'lsangiz koordinata chizig'ida har bir sonning faqatgina bitta qarama qarshi soni mavjud ya'ni uchga qarama qarshi son minus uch minus birga qarama qarshi son bir musbat songa qarama qarshi son bu manfiy son manfiy songa qarama qarshi son bu musbat son har qanday kordinata chizig'idagi sonning qarama qarshi soni mavjud ekan faqatgina nolning qarama qarshi soni faqat o'ziga teng ya'ni nol bu plyus nol ham nolga teng minus nol ham bu barchasi nolning o'ziga teng qarama qarshi sonlar yig'indisi esa qarama qarshi sonlarni qo'shganimizda ularning qiymati nolga teng masalan deylik musbat va manfiy sonlarning yig'indisi xohlagan bir sonni olaylik uch bu musbat bunga qo'shaman manfiy sonni agar buni hisoblaydigan bo'lsak bunin qiymati nol bo'ladi ya'ni mana için, bu yerda qavsning oldidagi ishora bo'lganligi uchun qavsning ichidagi ishoralar o'z holicha chiqar edi bu bu minus bu plus yo'qolib ketib qavsning ichidagi minus chiqib uchdan uchni ayirganimizda nol hosil bo'lib qoladi qarama qarshi sonlarni qo'shganimizda nol hosil bo'lar ekan xuddi shunday dastlab manfiy keyin musbat son kelsa masalan minus yetti plyus yetti bu sonlarning ham qiymati nolga teng eslab qolamiz qarama qarshi sonlarning qiymati ya'ni qarama qarshi sonlarni qo'shganimizda bu nolni beradi do'stlar bugungi mavzuyimizni yaxshilab o'zlashtirib berilgan topshiriqlarni o'z vaqtida bajarishni unutmang